Vodi Saldosa kanala takdim etada. O'zingizda 2004-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi mana shu shofyor tomonida. Chirilda eshikda. Kiril eshik, orqa eshigiga ham o'tgan. Xo'p. Demak, 2004 usitr almashmagan. Mana bu tomonda kaltaga bor ekan. Yangi akkumulyator gidravlika. Moyidimi aka? Motor moyidimi? Yo'q, yemaydi. Gidravlika prostoy emas, metan temir. Temir. 100 tali temir. Esali, hop. O'zingizda hadoylar qanaqa aka? Hadoy. Biroq bu yo'q ekan. Balon. Balon yaxshi, hadoy yaxshi, o'rtacha balon. Assalomu alaykum. Aka, hormaylik, tuzumsizlar, charchamang. Orqada odam bor ekan, shunga ko'rsating, yotavering. Chixol poliklari, avdi sistema 2-niki qo'yilgan. Qancha yurgan ekan? 449 000. 500. Bagajchi bosib yuboring. Temir balon. Temir meta, eshik, rezinkalar, yaxshi, yopilishlar. 100 tali temir. Ushlab turasiz, qo'l bormang. Zapas bor. Zapas bor. Yuvilmagan ekan-a? Yuvilmagan taylari butunlar. Xo'p. Pasporti yo'q. Bir 20-30% atrofida kraska ekan demasam, mana bu tomonlar bo'lsa. Nima chiqim bor ekan hozir? Umuman-a? Generalni beramizmi? Beriladi. Mo'jaga yaqin qilib aytsak, tezroq sotamiz. Yarimdan 1-2 so'm o'tib beramiz. O'tib beramiz. Variant yo'li bo'ladimi? Yo'q, naqdga bo'lsa, kelishtiramiz. Arzon qilib beramiz. Xo'p. 3.5 kami bor, 2004 sizlarga Nexia 1. Bechiqim olib turib minar ekansizlar. Nomeringlar. Telefon nomer. 97-lik. 417. 50.09. Qayerdansizlar? Quvada, sağ bo'ling. Bilan gaplashib ko'rishingiz. Bo'l, gaplashiladi. Bo'ldi, xo'p. Demak, 2000 mil aka. Polli kraska bo'lgan, ikki kuzov bosilgan. Ikki qilingan xullas, bir ikki qilingan. Sonsramli, moyiyatimi yemayaptimi? Yemaydi. O'zingizni olgan ilaga qancha bo'lgan? 2 oycha bo'ldi. Nima sotyapsiz? Endi bir qator remont qilib, chiroyli qilib, ochib sotyapsiz. Ha, bo'ldi, tushunarli. Tirichiliding. Metani temir mi? Metanimiz skuch. Skuch bo'ldi. Prosoyga mashina. Dokumentlari bor metani. Akkumulyator slab emasmi? Yo'q, yo'q. Slab emas, bo'ldi. Moy yemaydi dedingiz-a? Yo'q. Toshni? Toshni. Hop, 2001 bo'lsa, balonlar eskiroq ekan aka. Hadoylari qanaqa? Hadoylari yaxshi. Hadoylari yaxshi. Balon eskiroq, hadoy yaxshi. Ha, mana bu yoqlari. Chixol bor, polig bor. 2001 bo'lsa, yurgan aytmay qo'ya qoling endi. Aynalib, oxiri to'xtab qolgan bo'lishi ham mumkin. Xo'p, salonlar yaxshi ko'rdinglar. Sarf yo'q salonga. Skoch dedik, 100 talimi? Skoch 100 tali. Bo'ldi, 100 tali bo'lsa. Shunka. Shunkalari bo'lgan. Shunka zapas. Polni sumkami? Polni sum. Butunni oldi orqa aka? Oldi orqasi. Pulini ayting, yaqin qilib ayting. Tez sotamiz, xudo xolasa. 3800 dan tushib beramiz. 3.5 ni o'tib beraylik. Naqsan edigonlarga. Bor xaridorlar, ketkizmaylik. Shunda nima chiqim qiladi hozir mashinaga? Balonlarni yangilab olsin. Yursa bo'laveradi, yangilab olsa bo'ldimi? Boshqa chiqim yo'q-a? Gaplashamiz, arzon bo'ladi, xudo xolasa. Barter bo'lami? Yo'q, naqd keling. Variant qilib berasizmi? Yo'q, variant deb bo'lmaydi. Bank qilib berasizmi? Ha? Bank. Bank endi gaplashiladi. Ha, gaplashiladi. Telefon qilaversin. Ha. Balonni yangilash bo'ldi, boshqa chiqim yo'q ekan. Sizlarga Nexia 1 2 qilinganligi. Olib mininglar. Nomer. 3.5 kam bor. Telefon nomeringiz aka? 052 99. 052 67 72. Qayerdansiz? Qashlog'dan. Qashlog'dan. Aka, barter bo'ladimi? Yo'q, barter. Barterga yo'qding. Xo'p. Sog' bo'ling. 1-2 kuzov bosilgan. Sizlarga Nexia so'raganlarga Nexia 3.5 kam bor.
Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qaratolmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglim orzular solgan qishlog'im. Navbatdagi Nexia'miz 2008, 40-50% butunmi yo qaysi tomoni kalti? Oldi. Qonli. Voy, ma bu tomonlarda bor ekan, lekin almashmagan ekan-a? Xo'p, almashmagan. Gibrid, gidravlika, akkumulyator yangi metani bor. Ma bittini to'g'rilanmagan ekan. Balon. Sal eskidi ketdi. Xadoy qanaqa? Xadoy yaxshi. Xadoy yaxshi, prostoy pulti bor. Qancha yurdi? 160 ming. Gidravlika prostoy ekan-a? Prostoy gidravlika, chexol, polik bor. Qancha dediz yurgan? 360 ming. 360 ming. Avto sistema. Pioner kolonka. Xo'p, pioner kolonka yaxshisan. Pulti bor. Temir. Chiramagan. Xo'p, zangi bor, chiramagan ekan. Hali ulgurmayapti. Qani akaxon, bitta narsada sotish u maqsad. Mo'jalga yaqin qilib aytsak, tezroq sotamiz, xudo xolasa. Mahallada ham bor xaridorlar. Kelish bo'lsa olib kelamiz. Ayting. Yaqin qilib ayting. Bo'ladi, ona kerak, yallingiz 3900 beradi. Pichimich o'tamiz. Ozmas, naqd. Bo'ladi. Variant bo'ladimi? Bartergach. Qancha puli borga variant? 2000 bi. 6 oy, 1 yil, 2 yil. Gaplashamiz, telefon qilsin. Barter qanaqa mashinalarga? Matizga 2000 ga berib yuboryapsizmi shunda? Variantga-da? 2000 ga mana sizlarga. Matizga bo'lsa barterdan bo'lyapti. Nomeringizni aytasiz. 90-lik 838 63 65. Telegram yo'mi bormi? Qayerdamiz? Marg'ilon. Marg'ilonda. Sog' bo'linglar. Bo'ldi, mana ko'ringlar, Nexia 2 so'raganlarga ko'rsatyapmiz navbatdagisini. 2012 200 ming yurgan. Mana bunday bo'lgan, qolgan joylari toza. Toza. Ochildimi, ochilmadimi? Yo'q, qilinmagan. Moy yemayaptimi? Yo'q, yemayapti. Yangi akkumulyator, gidravlika. Ichiga o'tmagan dedingiz, hozir bir qator ko'ra olamiz. Yaxshi, xo'p, butun. To'rt eshik sumka. Metan temir? Temir. To'rt eshik sumka qilingan. Balonlari. Holati yaxshi. Xadoy ham yaxshimi aka? Xadoy tiniq. Xo'p, prostoy gidravlika ekan mashina, chexolda to'qasiz. Yo, bormi chexoli? Soberamiz. Xo'p. 200 ming poligi bor. Audio sistema. Yaxshi holatda ichkarilar. Chexolda ham qilib beraman dedilar. Xo'p, demak, 2012 200 ming yurgan. Oldi 10 kreloda. Chap kreloda petno. Qanotda aniqrog'i. Mana zapas balon bor, eskiroq bo'lsa ham bor. Poli yaxshi, butun. Mabda nimadir ko'rgandek bo'ldim. Karozvachasi bor. Gullagan joyi bo'ldi. Narxni yaqinroq qilib aytamizda, tezroq sotamiz, xudo xolasa. Ayting. 5.5 ga beramiz aka. Xo'p, 5.1 ga bermadingiz. Toshni ya? Naqdga bermadingizmi? Naqdga qo'shing so'rayapsiz. 5.1 ga bermas, qo'shganga berasiz, pichimichi bo'ladi. Variant 1-2 oyga beraveramiz. Ha, pichimichi yetmaganiga gaplashiladi. Generalni beryapsizmi? O'zingizlar generallikdamisizlar? Bormi? Berish huquqi? Yo, 35 berish kerak. Bor. Xullas, bir chiqimmi? Olsin minsin, ha? Bo'ldi. 5.5 kami bor, 1-2 oy yetmaganiga 4 ming, 3.5 ming puli borga gaplashilaveradi. Barterchi?
Kartran koyuyorlar. Kanaka maşina? Kobul Gentral'a. Kobul Gentral'a. Uzun akeler gibi olarken de. Ülkeler gibi miydi mi? Bu oldu. Hop. Numeriz ayı tuvarız? 99'li. Hop. 902. 99'li 902. 0151. 0151. Kattansılı? Çirgiliydi ama. Telegram imo bu mı? Bu. Kırgiliyden. Sağ olayın. 2010 deyin toka? 2010. Oldu arka bütün mü? Kuru olamız. Tosne bilmesek ne demek ya? 2010 litre uzun iki. Bro 6 motor. Mayı yaptın mı motor? Mayı yemeydi. Metanı var. Temir metan mı? Temir. Temir. Gidravlik ya. Yenge akumulator. Lüks kanserler trubka koyasız işler şeyle yadışmasın. Hop. Litre uzun iki. Oldu arka bütün mucalda. Bütün. Oldu bütün o arkanı hem kuru veremiz. Ben o yakış. Hadi o yem yakışım toka. 420 mi indi? 412. 412 mi? Hop. Masina prostor emas, chexol toq bor. Eski bo'lsa ham bor. Lekin uni toq qilasiz bo'ldi. 412 000 bo'lsa, ich holati yomon emas. O'zingizga, ko'ningizga qarab turib bosib olsangiz ham bo'ladi. Bosib olasakan-a? Ochildimi? Ochildi. Tashqari bir qator bo'lgan ekan. Kuy varış yok. Üç biter gene. Üstelik. Üstelik. Şumka bugün. Zapas var. Bütün. Şimdi ayrılmasızlık için böyle katlı dokursan o kaçırsa ayrılıp geçirmeyi mümkün. Şimdi şumka koyuşalı. Hop. Ne mi çıkın bu araya bunda? Ola da üstüge var memnun uğradı. Şimdi uzunu konuya karab durup biz yedim biz yemeydim. Uzunge bağlı. Mojalga yaqin qilib aytsiz, tez sotamiz, har dori bor. 308, 307. O'tib beramiz. Variantchi. Yo'q, variant yo'q. Bankchi. Bank bo'ladi. Bank bo'ladi. Barterchi. Barter bo'ladi, Matiz o'zi ustidan chetib bo'lsa. Matizga gaplashilaveradi, deng. Bo'ldi, xo'p. Demak, 2010 Nexi 2 308 chut-chut kami bor deb qo'yibman, yo'g'ini gaplashaverasizlar. Bankga bo'lyapti, 2000 puli borga bank pul beradi. Matizga barterga bo'lyapti. Numeringiz 91. O'tkazib beraveramiz. General ham bo'laveradimi? General, umusi ham gaplashamiz. Gaplashamiz. Numeringiz 91. 91lik 692 74 34. 692 74 34. Qayerdan sizlar? Bag'doddan. Sog' bo'ling. Do'sa 2013 yilda ishlab chiqarilgan Sparti ham ko'rsatamiz. Spark so'raganlar. 2-chi pozitsiya aka. Kapot, stoykasi qaysi qanot? Stoykasi ichki kraska. Shu tomonda ichiga o'tgan ekan demak-a. Toshni-ya. Xo'p, balonlari yaxshi, sakadiska xadovi yaxshimi? Qancha yurdi mashina? 170 ming yurgan. Xo'p, yaxshi. Qancha energiya hidravlik? Siz o akkumulyatori. Nomda qo'ying. Yopilar ekan-a. Yopib soring. 170 ming toshnimi? Balon yaxshi, sakadiska. 170 ming yurgan bo'lsa, salonda holatlarni bir qator ko'rib chiqamiz. Chexol toqasiz. Lelonim yangi bor. 170 ming yurgan dedik. Pozitsiya 2 dedik. Suyugi butun ekan. Ana. Ye, benzinmi? Yana ochib qo'ydimmi? Hop, 2013 ikinci pozitsiya. Kraskasını aittik. Benzinde uzdu iken. Bütün arkalar. Zapas balon bor. Kani akahon. Maksat sot şu. Hacıca kımmet ait buydu. Smurcılık yakın rakılı beytin. Tez raksat edelik. Şu 5000 lirik veriyoruz. Gelişmemiz. Tur yarım atraf. Variant. Bank. O zaman almadım. Barterçi. Yo. Generali biraz mı? Tırıçlı mı? Yo, o zaman alındı. O yüzden alındı. Batterge yok. Bank buladı. 2013 170 bin yürgen kraskalarını ettik. Tur yarım atrafta geplaşıladı. Bank buladı deyiz. Kaçtan sorusuz? Kırgılıydan. Kırgılıydan. Buldu. Numeriz? 97'lik. 97'lik. 812. 812. 65-65. 265. Telegram imo bor. Doğru mu? Nima chiqim bor hozir?
Tamam, bir tek gaz koyuyorsa bu. Olup gaz koyuyor olursan değil mi? Bu sağ olun.